Bitta заправка, 500 km пробег ni dirs dirs uradigan Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. 47 talik tabletka gaz balon, 4 поколение, original jihozlari bilan. Bonusiga programma, прошивка, motor, коробка, pultda заводящий, tablosiga, suv datchigigacha bonusiga qilib berildi. ГАИ gacha bo'lgan установочный dokumenti bilan. Original jihozlari bilan 4 поколение propan gaz установка qilib berildi. Super mega скидка narxida, do'stlar. Qo'yilgan jihozlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Блок управления miz Yevropa gaz brendiga tegishli original Basiko 24 ga 4 блок управления, original Polshaniki. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Форсунка miz Royal итальянский original форсунка. Hid chiqarmaslik uchun итальянский original Fagmin shlangalardan foydalanadi. Atiki турецкий reduktorlar bilan чётко qilib установка qilib berildi. Albatta, trassada 500 km, shahar ichiga 350-400 km пробег ni, xudo xohlasa, ders ders yuraveradi. Kimga shunday sifatli va ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, bu komplektatsiyamizni narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga plyus belgisini qoldiring. Biz sizga albatta javob yozib o'tamiz. Kanalimizga obuna bo'ling. Bundan-da qaynoq va tezkor обзор lar va eksklyuziv установка lar sizni kutmoqda.